Ko'nglim bu dunyoda vafo yo'q. Haq yo'lida chin ibodat qildimmi? Har kun bazim, har kun kayfi safo yo'q. Umring yildek o'tajakin bildingmi? Har kun bazim, har kun kayfi safo yo'q. Umring yildek o'tajakin bildingmi? Sulaymon sen hukming yurar bog'da ham, xizmatingda tursa gar shahzoda ham. Sulaymon sen hukming yurar bog'da ham, xizmatingda tursa gar shahzoda ham. Bandalikni olmay qo'ysang yo'da ham, oldingda ne kutajakin bildingmi? Bandalikni olmay qo'ysang yo'da ham, oldingda ne kutajakin bildingmi? Kimga haqni rahmat nuri sochlar, ming eshikka band bo'lsam ochlar. Kimga haqni rahmat nuri sochlar, ming eshikka band bo'lsam ochlar. Kaba borib gir aylangan hojilar, oyin tavob etajakin bildingmi? Kaba borib gir aylangan hojilar, oyin tavob etajakin bildingmi? Kimchilir yuz qoshlarning chiroyi, ko'ngil bo'lar go'zallikni chiroyi. O'tkinchilir yuz qoshlarning chiroyi, nur yog'dirsa hamki osmon suroyi. Ko'kdan tushib yetajakin bildingmi? Nur yog'dirsa hamki osmon suroyi, ko'kdan tushib yetajakin bildingmi? Kel Abdulloh va ol surat tilingni, xayr bordir na tilingni alinglan. Kel Abdulloh va ol surat tilingni, xayr bordir na tilingni alinglan.
Xudo bandam degan har bir qulingdan el rizoga yetilajakin bildingmi? Xudo bandam degan har bir qulingdan el rizoga yetilajakin bildingmi? El rizoga yetilajakin bilding. Thank you.
Mine.